Assalamu alaikum dostlar. Sizlar bilan Jasur Beygo'z. Bugun sizlar bilan parkur o'tishga harakat qilamiz. Parkur kutgan bo'lsangiz, like'lar bosib, obuna bo'lib, yotinglar. Biz endi parkur. Endi ketdik. Qo'y yong'in boshlandi. Voy! Otin. Baqirgan kechir so'rayman. Parkur uzoq qildi endi salpan. Qo'l bo'lsa-da, qo'l bo'lsa-da. Almadi, olib ketgan. Va. To'r blok, mana to'r blok. Ikkinchisi bir blok. Bir, uchmi? Uchgan bir, to'r endi to'r. Endi to'r. Voy! Ketganimda yana borib ko'ramiz. Xo'sh. Aqlmaymiz. Ha.
Vay, ana kasagir ordum. Sakraydigan bosilma. Men endi. Hoş. Jonkam. Oxirgis. Why? Şimdi kızı. Bas. Şu bunu yap. Şimdi gittik dostlar. Marra. Marra gitti. Marra.
Away. Cool. Marra. No, I'm just gonna take you together. I'm gonna go.